Mana hurmatli obunachilar, to'y, tug'ilgan kunlar uchun kolbasa, qazi mahsulotlari bor. Qazi mahsulotlarimiz kelgan. Mana. Indika go'shtlarimiz. Agar mo'yla kerak bo'lsa, mana rossiyskiy 1 litrli mo'yla, yaxshisi 1 litrdan 5 litrgacha har xillari bor, 3 litrli, 2 litrlilarimiz. Makro mahsulotlarimiz. Hamma narsa bor. Kelinglar, kutib qolamiz.